assalomu alaykum masala darslarimizni beshinchi kuni yigirma birinchi savol dnk tarkibida guanin va sitazinlar soni adeninlar sonidan uch yuzta ko'p agar mana shu dnk tarkibida 1500 ming besh yuzta nukleid mavjud bo'lsa dnkdagi vodorod bog'lar sonini aniqlang deyilmoqda demak biz ushbu dnkmiz tarkibida qaysi nukleotid nechtadan ekanligini bilmaymiz noma'lumlar bilan belgilab olamiz agar masala shartiga e'tibor bersak guanin va adeninning soni birgalikda sitazindan uch yuztaga ko'pligi aytilmoqda shuning uchun guaninlar sonini biz x deb qabul qilsak setazinlar soni ham x bo'ladi chunki ular bir biriga miqdor jihatdan teng bo'ladi endi adeninlar soni esa mana shu guanin va vasonidan ikki kdan uch yuztaga kamroq chunki guanazin birgalikda adinindan uch yuztaga ko'p shunda stazin sonidan ya'ni 2x-dan 300-ni ayirsak adinin soni kelib chiqadi yoki bo'lmasa teminlar soni ham xuddi shunday adininlar soniga teng bo'ladi mana shu denka tarkibida umumiy 1500 ming besh yuzta bor bu yerda barcha x larning qiymatini qo'shib oladigan bo'lsak 6x bo'ladi va minus 600 teng 1500 ming tenglamamiz hosil bo'ladi demak tenglamani ishlash uchun noma'lumlarni bir tomon ma'lumdan bir tomon o'tkazishimiz kerak bo'ladi demak bir ming besh yuzdan olti yuzni qo'shamiz bir ming besh yuzga chunki manfiy ishora musbat ishora ko'rinishida o'tadi shunda olti x teng bo'ladi ikki ming bir yuzga endi ikki ming bir yuzni oltiga bo'lib yuboradigan bo'lsak bizda kning qiymati kelib chiqadi x uch yuz ellik chiqdi demak dnk tarkibida guaninlar soni 350 ta bo'lgan setazinlar soni ham 350 ta bo'lgan bizdan dnkdagi vodorod bog'lar so'ralmoqda tə. vodorod bog'larni topishning eng oson usuli bu nukleotidlar soniga guanin yoki setazinlarning birining sonini qo'shib qo'yish kerak bo'ladi mana shu dnkmiz tarkibida 1850 ta sakkiz vodorod bog' bo'lgan ekan to'g'ri javob a variant 22 savol dnk tarkibida 1750 ta yetti vodorod bog' bo'lib guanin stazin orasidagi bog'lar adenin temin orasidagi bog'larga qaraganda ikki yuz elliktaga kamroq shu dnkni uzunligini aniqlang demak bu yerda umumiy vodorod bog'lar soni aytilmoqda bir ming yetti yuz ellikta ekanligi va bu vodorod bog'lar bilamizki guanin stazinlar orasida uchta adiintemin orasida ikkita vodorod bog' bo'ladi masala shartida aytilyapti guanin stazinning bog'i adenin temin bog'idan ko'ra ikki yuz elliktaga kamroq shuning uchun ham biz stazin bog'ini x deb qabul qilsak teminning bog'i esa undan 250 taga ko'proq bo'ladi shunda x 250 bo'ladi bu vodorod bog'larining qiymati demak tenglamamiz quyidagicha bo'ladi umumiy x lar qiymati 2x 250 teng umumiy vodorod bog'lar soni shunda 1750 ming 2x teng bo'ladi 1750 dan 250 yuz ellik ayriladi shunda ikki x 1500 ming besh yuz bo'ladi xsni qiymati esa bir ming besh yuzni ikkiga bo'lib yuborsak yetti yuz ellik bo'ladi demak bu yerda kaniorasida yetti yuz ellikta bog' bo'lgan adiorasida esa mingta vodorod bog' bo'lgan endi dnknin uzunligini topish so'ralyapti buning uchun demak biz guniai sonini topib olishimiz kerak bo'ladi ularning vodorod bog'i yetti yuz ellikta gni orasida uchta vodorot bog' bo'lgani uchun yetti yuz ellikni uchga bo'lamiz ikki yuz ellik kelib chiqadi demak bu yerda ganin soni gunin soni ikki yuz ellikta bo'lgan sain soni ham ikki yuz ellikta bo'lgan aditeminlar sonini alohida topib o'tirmaymiz ular umumiy birgalikda mingta bo'ladi chunki adiin teminlar soni vodorod bog'lar soniga teng bo'ladi mana shu dnkmizda umumiy nukleiitlar soni demak bir ming besh yuzta ekan bu umumiy nukleotidlar soni endi uzunligini topish uchun dnkni uzunligini topish uchun bir ming besh yuzni avvalo ikkiga bo'lamiz shunda dnkning bir zanjiri kelib chiqadi Ke keyin nol o'ttiz ti'rga ko'paytiradigan bo'lsak dnkning uzunligi kelib chiqadi ikki yuz ellik besh nanometr bo'ladi to'g'ri javob demak a variant yigirma uchinchi masala ikki yuz ellik besh nanometr uzunlikka ega bo'lgan dnk tarkibida ikki mingta vodorodbog' mavjud temin nukleotidlarning beshdan bir qismi guaninlarning esa ikkidan bir qismi birinchi zanjirda joylashgan ikkinchi zanjirdagi poi asoslar sonini aniqlang demak bizda dnkmiz de, tarkibida ikki mingta vodorod bog' mavjud ikki mingta vodorod bog' mavjud lekin nukleotidlar sonini bilmaymiz nukleitlar sonini topish uchun biz umumiy dnkni uzunligini 0.34 ga bo'lamiz va chiqqan qiymatni 2 ga ko'paytiramiz 1500 kelib chiqdi demak dnk tarkibida 1500 ta nukleotid bo'lgan uzunlik orqali dnkning nukleotidlar sonini topib oldik demak dnkda ikki mingta vodorodbog' bo'lsa mana shu vodorodpog'lar sonidan nukleotidlar sonini ayirsak bizda guaninlar soni kelib chiqadi guanin soni besh yuzta bo'lgan ekan demak dnkmiz tarkibida guaninlar soni besh yuzta setazinlar soni ham besh yuzta bo'ladi shunda umumiy mingta stazin bor umumiy nukleotlar soni bir ming besh yuzta edi shundan guanin stazinni ayirib tashlasak guanin besh yuz besh yuzni ayirsak besh yuz qoladi demak besh yuzta adenin temin bo'lgan ya'ni adeninlar ikki yuz ellikta bo'lgan teminlar ikki yuz ellikta bo'lgan umumiy esa besh yuzta adiin va temin bo'lgan endi masala shartiga e'tibor bersak bizdan ikkinchi zanjir haqida so'ralmoqda buning uchun dnk zanjirini chizib olamiz demak bu dnknig birinchi zanjiri uu ikkinchi zanjirni tasavvur qiladigan bo'lsak adenin guanin stazin temin ikkinchi zanjirda esa unga komplementar temin stazin guanin va adeninlar joylashgan bo'ladi masalada biz qaysi nukleat nechtadan ekanligini bilamiz birinchi zanjirda aytib o'tilmoqchiki teminlarning beshdan bir qismi joylashgan bizda umumiy teminlar soni ikki yuz ellikta shularni beshdan bir qismi ya'ni beshga bo'ladigan bo'lsak elliktasi birinchi zanjirda ekan ya'ni mana bu yerda birinchi zanjirda ellikta temin bo'ladi buni qarshisida ikkinchi zanjirda ellikta adin bo'ladi temin birinchi zanjirda ellikta bo'lsa qolgani umumiy yani um, yani 250 ta ellikta 50 ellikni ayirsak 200 ta temin bu qolgan temin bo'ladi. ikkinchi zanjirda joylashgan bo'ladi uni qarshisida birinchi zanjirda 200 ta adinim bo'ladi endi guaninlarning esa 2 dan 1 qismi deyapti dnk tarkibida 500 ta guanin bor umumiy guaninlar soni 500 ta. shuni 2 dan 1 qismi ya'ni teng yarmi 250 tasi birinchi zanjirda qolgan 250 tasi ikkinchi zanjirda joylashgan bo'ladi mana dnk tarkibidagi har bir zanjirda nukletlar nechtadan ekanligini aniqlab oldik bizdan so'ralayotgan narsa ikkinchi zanjirdagi porin asoslari ikkinchi zanjirda porin asoslari bu guanin va adinin bo'ladi ularning umumiy soni birgalikda uch yuztani tashkil qiladi to'g'ri javob d variant yigirma to'rtinchi masala og'irligi uch yuz o'n ming besh yuzga teng bo'lgan dnkda vodorod bog'lar dnk, DNK massasidan ko'ra ikki yuz ellik sakkiz butun yuzdan yetmish besh marta kichik birinchi zanjirda adenin guaninlar teng ikkinchi zanjirdagi adeninlar birinchi zanjirdagi adinindan ikki marta ko'p ikkinchi zanjirdagi guaninlar sonini toping demak bizda dnkning og'irligi berilmoqda agar dnk ning og'irligini biz uch yuz qirq beshga bo'ladigan bo'lsak dnk nuklietlar soni kelib chiqadi chunki har bitta nuklyatidning og'irligi uch yuz qirq beshga teng da 900 yuz kelib chiqdi to'qqiz bu nukleotidlar soni endi bizda yana bir ma'lumot aytilmoqda mana shu dnkning og'irligi 310.500 yuz o'n ming besh yuz vodorod bog'lardan ko'ra ikki marta ko'p ya'ni vodorod bog'lar vodorod bog'lar bizda nimadan ko'ra dnkni massasidan ko'ra ikki yuz ellik sakkiz butun yuzda marta kichik bo'ladi unda bo'lsak vodorod bog'lar qiymati kelib chiqadi bir ming ikki yuzta vodorod bog' bo'lgan ushbu dnk tarkibida ana endi nukletidlarni topib olish juda judayam oson demak bu yerda bir ming ikki yuzta vodorod bog' bo'lsa nukleatlar soni to'qqiz yuzni ayiradigan bo'lsak uch yuz kelib chiqadi bu guaninlar soni demak dnk tarkibida guaninlar uch yuzta bo'lgan albatta setazin ham mm, unga kompliment uch yuzta bo'ladi endi qolgan nukleotidlar adenin va timin bizda umumiy nukleotidlar to'qqiz yuzta edi shundan uch yuzta guaninni uch yuztasi azinay uch yuz qoladi demak bir yuz ellikta adinin va bir yuz ellikta timin nukleotidlari bo'lgan endi dnk de zanjirini chizib olishimiz kerak bo'ladi aynan ikkinchi zanjir haqida ma'lumot so'ralmoqda bizda masala shartida demak dnkni bu birinchi zanjiri bu esa ikkinchi zanjiri nukleotidlarni yozib olamiz demak biz nukleotidlarni yozib oldik masala shartida aytilmoqdaki birinchi zanjirdagi adeninlar guaninlarga teng ya'ni masalan mana shu birinchi zanjirda nechta adenin bo'lsa guanin ham xuddi shuncha yana bir ma'lumot aytilmoqdaki ikkinchi zanjirdagi adenin birinchi zanjirdagidan ko'ra ikki marta ko'p ikkinchi zanjirdagi adenin demak ikki x bo'ladi chunki birinchi zanjirdagi adinilar sonini biz x qilib belgilagan edik ikkinchi zanjirda undan ikki marta ko'p ekan shunda ikki x bo'ladi ana endi biz umumiy adininlar sonini bilamiz birinchi zanjirda x ikkinchi zanjirda ikki x umumiy esa bir yuz ellikta adinin bor shunda ixni qiymatini topadigan bo'lsa x bizda ellik chiqadi demak birinchi zanjirdagi soni ellikta bo'lgan guaninlar esa ularga teng ular ham ellikta bo'ladi ikkinchi zanjirdagi adeninlar esa ikki x ya'ni birinchisiga nisbatan ikki marta ko'p yuz bo'ladi uni qarshisidagi birinchi zanjirdagi temin ham yuzta bo'ladi guanin ikkinchi birinchi zanjirda yuzta bo'lsa stazin ikkinchi zanjirda ellikta bo'lsa ellikta bo'ladi adeninlar birinchi zanjirda ellikta teminlar ikkinchi zanjirda ellikta bo'ladi bizda umumiy uch yuzta guonin bor edi shuni elliktasi birinchi zanjirda bo'lsa qolgan ikki yuz elliktasi ikkinchi zanjirda bo'ladi endi bizdan so'ralayotgan narsa ikkinchi zanjirda guoninlar soni ikkinchi zanjirda ikki yuz ellikta guonin nukleotidi bor to'g'ri javob d variant bo'ladi yigirma beshinchi masala dnk da mingta nukleotid bo'lib ikki yuz ellikta vodrodbog' bor birinchi zanjirdagi purinlar ikkinchi zanjirdagi polindan to'rt marta kam agar dnk demak ikkinchi zanjirda sintezlangan rnk railar sonini toping birinchi zanjirdagi adenin va guaninlar soni teng demak bizda bu yerda vodorod bog'lar soni aytilmoqda bir ming ikki yuz ellikta shu vodorod bog'lar sonini nukleat sonini ayiradigan bo'lsak guanin soni kelib chiqadi ikki yuz ellik demak dnk tarkibida ikki yuz ellikta guanin bo'lgan sitazin ham ularga teng bo'ladi ikki yuz ellikdan tashkil qiladi adininlar va teminlar esa qolgani qolgan nukletiklar ham ikki yuz elliktadan bo'ladi umumiy nukleotit chunki mingta mana nukleotlarni sonini topib oldik bu umumiy soni endi masala aytilmoqdaki demak zanjirlarni chizib olishimiz kerak bo'larkan bizga alohida ko'rinishda masalan mana bu dnkning birinchi zanjir deb qaraydigan bo'lsak bu esa ikkinchi zanjir nukleotidlarni yozib olamiz mana nukleotidlarni yozib oldik ana endi bizda aytilmoqdaki birinchi zanjirdagi adeninlar soni guaninlar soniga teng biz birinchi zanjirda agar adeninlarni x deb qabul qilsak guaninlar ham x bo'ladi shunda birinchi zanjirda umumiy adeninlar soni va guaninlar soni ikki iksni tashkil qilyapti bu birinchi zanjirda bu birinchi zanjirdagi purin degani bizda masla shartga e'tibor bersangiz aytilmoqdaki birinchi zanjirdagi purin ikkinchi zanjirdagi purindan to'rt marta kam demak ikkinchi zanjirda undan ko'ra to'rt marta ko'proq purin bor mana yani ikkinchi zanjirda ham purinlar soni birinchi zanjirga nisbatan to'rt marta ko'p ekan ana endi shunda ikkinchi zanjirda sakkiz k purin bo'ladi umumiy purinlar soni esa besh yuzta chunki dnkda mingta nukleatid bor mingta nukleatitlanin teng yarmi purin teng yarmi esa perimerin bo'ladi umumiy o'n bol x teng besh yuz bo'lmoqda xni qiymati esa demak ellik bo'ladi birinchi zanjirda adeninlar soni ellikta ekan guaninlar soni ham ellikta bo'ladi unga qarama qarshi zanjirlarda ellikta temin ellikta setazin bo'ladi va endi ikkinchi zanjir haqida gaplashamiz qolgan nukleotidlar to'g'risida bizda ikki yuz ellikta guanin bor edi shuni bir yuz elliktasi elliktasi birinchi zanjirda bo'lsa qolgan ikki yuztasi ikkinchi zanjirda bo'ladi ham bo'ladiikki yuzta bo'ladi demak timin ham ikki yuztadan bo'ladi endi ikkinchi zanjir asosida hosil bo'lgan erinkadagi rnkdaa so'ralmoqda mana bu erinka desak ikkinchi zanjir mana bu ikkinchi zanjir undan uratsil hosil bo'lishi uchun uratsil urasilbud komplemental asosda ko'chadi adenin ikki yuzta bo'lsa uratsil ham ikki yuzta bo'ladi to'g'ri javob d variant e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masalalarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang